Rom Art korxonasi qanday korxona va u nimalar ishlab chiqaradi? Qolaversa qachondan tashkil topgan? Keling shu haqida gaplashamiz. Rom Art korxonasi bu eshik, deraza romlari, panjaralar va temirdan yasaladigan barcha turdagi buyumlarni ishlab chiqaruvchi zamonaviy korxona hisoblanadi. Ularning ish jarayonlari eng so'nggi texnologiyalar va yuqori sifatli materiallardan foydalanamiz. Bizning korxonamiz 2018-yildan beri o'z faoliyatini olib borib kelmoqda. Hozirgi kungacha kelib, juda ham ko'plab korxonalarga hamda mijozlarga xizmat ko'rsatib kelmoqdamiz. GM, O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati hamda Coca-Cola kompaniyalariga juda ham ko'plab mahsulotlarni yetkazib berganmiz. Bizning korxonamizning asosiy maqsadi bu sifatli eshik, deraza, romlar hamda panjara mahsulotlarini sifatli mijozlarga yetkazib berish. Bugungi kunda bizning korxonamiz ishlab chiqarish maydonlarini kengaytirib, yangi texnologiyalarni joriy etmoqda hamda har bir buyurtmachiga individual yondashuvni taklif qilmoqda. Sizga sifatli eshik, romlar hamda panjaralar kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling.